bismillahi rohmanir rohiym qur'oni karim qissalaridan ibratlar darsidan bugun sanamiz o'n birinchi dekabr ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'tgan darsda uhdud qissasiga kelib to'xtagandik bu qissani biz aslida alohida bir dars qildik shuning uchun ham qayta takrorlab o'tirmoqchi emasmiz bunda gapirilgan gaplar hozir mana bu yerda o'sha darslarda gapirildi shuning uchun ham shu g'ulom izidan hidoyat darsiga bu mavzuni to'liqligicha havola qilamiz qissadan asosiy maqsad ma'lum bizga ya'ni musulmonlarga iymonni yetqazish yoki odamlarga iymonni yetkazish yo'lida bir bola g'ulom qurbon bo'ladi va oxir oqibat o'sha podshoh ham shuni ortidan halok bo'ladi odamlarni oldida uni kazzobligi fosh bo'ladi va hokazo qissalarni ya'ni tafsilotlari bilan tanishmiz keyingi mavzuga o'tamiz keyingi mavzu qissatu ashabil jannatil ari yerdagi jannat sohiblarining qissasi ya'ni jannatdan maqsad bog' ya'ni bir bog' bo'lgan bir solih odamni katta bir bog'i bo'lgan bu odam vafot etgandan keyin uni ortidan farzandlari qolib qizg'anchiqlik qilishgan bu bog'ni ular mevalarini miskinlarga aytmasdan miskinlarga ko'rgizmasdan yig'ishtirib olamiz deb shunaqangi baxillik qilishgan alloh Allah, taolo nun surasini oyatlarida bu qissani keltirgan inshaalloh bu tafsirga ham yaqinlashdik tafsir darslarida yanada batafsilroq bu, bu mavzuga kirishamiz qissani xulosasi shuki mana bir odam bo'lgan bog'i bo'lgan bog'ida ollohni haqlarini ado qilardi u keyin bu odam o'lgandan keyin bolalariga qolgan shu bog'i bolalari bo'lsa shu bog'ni mevalarini yaxshiliklarini qizg'angan va ollohni haqqidan baxillik qilgan ya'ni miskin bechoralarga bermagan alloh shunda bu bog'ni halok qilib yuborgan va unga tushgan bir baloni dafqi bo'lmaydigan darajada balo jo'natgan ya'ni kuyib ketgan shunday bog'lari bir olov kelib kuyib ketgan mana shunda bular gunohlarini e'tirof etgan lekin endi bog'lari halok bo'lib bo'lgandan keyin e'tirof etgan ya'ni foydasi bo'lmadi to'g'ri gunohlaridan tavba qilishdi lekin bog' ketdi mana hop mana bu narsa ko'pincha insonlarni hozir hayotda uchraydigan narsalardan ota ona farzandga shunday sarmoya berib ketadi farzand keyin uni rasvo qiladi bu sarmoya dunyoviy sarmoya bo'lsin ilm bo'lsin obro' martaba bo'lsin farqi yo'q masalan katta bir ishlarni boshlab ota ona farzandga qoldirib ketadi farzand noma'qulligidan qarasangiz shuni sovurib yo'q qiladi uylarna ham yo'q qiladi ota onasini qolgan o'shanaqangi otadan qolgan pullar va yoki ishlar bizneslari hamma narsasini rasvo qiladi eng yomon ko'rinishi buni ota shayx bo'ladi yoki bir olim bo'ladi uni ortidan qolgan farzand uni yo'lidan yurmaydi natijada qarasangiz otasini obro'sini ham ilmini ham xarob qiladi olloh asasin mana shunaqangi farzand bo'lishdan ya'ni otasini qoldirgan obro'si ilmi ana yani, shuncha narsani xor qiladi ortdan qolib yoki musulmonlarga emas dushmanga ishlatadi saroy mullasiga aylanib ana yani, shunaqangi holat mana bu qissadan hozir ibrat olinadi ota tuppa tuzuk odam farzand uni ortdan qolib qizg'anchiqlik qilib dunyoga berilib otasidan qolgan shuncha molni bog'ni vayron qiladi mana mana ular oxiri shu e'tirof etadi o'zlari nima qilib qo'yganligini lekin o'sha bog' halok bo'lib ketgandan keyin Bitti, misal, çıxadı, hazır, igeleri, şey kiliyabdi, kiliyabdi. Ge, bu yerda yana bitta misol haligi odam alayhissalom qissasida aytgan misolimizga dalil chiqadi gunohni kasofati kelmay qo'ymaydi mana hozir bog' egalari pushaymon qilyapti tavba qilyapti lekin baribir ularga bog'lari ketdi gunohni kasofati kelar ekan bu ehtimol allohni rahmati bo'ladiki dunyoda kelishi aks holda oxiratda kelsa u undan yomon bo'lib keladi ya'ni o'z navbatida bu yerda biz bir narsani unutmaylik bular mo'minlar bo'lgan ya'ni kimdir o'ylamasinki ha kofirlarga endi ollohni balosi keldida deb yo'q mana hozir qissada keladi bularni birlari ochiqchasiga sheriklariga nasihat qiladi subhanalloh aytmagandimmi sizlarga deydi narigilari ham keyin gunohlarini e'tirof etishadi eh afsus biz ollohni eslamabmizda shu yerda deydi bu mo'minlar bo'lgan bular demak mana bu hech kim buni aytolmaydiki nimaga sen bir kofirlar haqidagi rivoyatni menga olib kelyapsan deb mo'min odamga ham dunyoda mana shunaqangi gunohi qizg'anchiqligi sababdan mahrumliklar keladi qissani asosiy mag'zi mana shundan iborat alloh taolo nun surasida aytadi o'n yettinchi o'n sakkizinchi oyatlarida biz bu kofirlarni baloladik imtihon qildik xuddiki ashobil jannani imtihon qilganimizdek ular kim yuqoridagi bog' sohiblari nima degani bu yani nima uchun kofirlarni ularga misol qilib keltirilyapti kofirlar ham makka davrida ana shunaqangi ularga ham mol dunyolar berilgandi olloh aytyaptiki biz ularni yaxshi ko'rgandan berayotganimiz yo'q imtihon qilyapmiz oxirida qanday bergan bo'lsak olib qo'yamiz shunday xuddiki mana ashobil jannaga ya'ni bog' egalariga tarixda otalaridan qolgan katta bir bog'ni bergandik shunday olib qo'ydik qizg'anchilik qilgan paytda hozir mushuklarga ham xuddi shunaqa tanbih bo'lyaptiki bu olloh sizlardan olib qo'ydi xususan bu voqea qurayshga qurg'oqchilik qahatchilik yillari kelgan vaqt bo'lgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam duoybad qilganlar qurayshni alloh alayhim qurayishniyusu yusuf, yusuf alayhissalom zamonidagi qahatchilik yillari singari qahatchilik bilan menga yordam ber bu qurayshga qarshi deganlar bir vaqtlar quraysh gullab yashnab yurardi qahatchilik kelib mana hamma narsasi vayron bo'lib ketdi qurashni ana shunda olloh bularga tanbeh beryaptiki mana sabab sizlar ham o'sha bog' egalarini ishini qildinglar chunki sizlarda ham otalaring haqiqiy musulmon tavhid millatini otasi edi ibrohim alayhissalom to'g'rimi yani, kabani egasi edinglar sizlar shu otalaringdan qolgan ana shu bog'ni kabatullohni vayron qildinglar sizlar ya'ni kufr bilan shirk bilan endi Alloh sizlardan shuning uchun ham mana bu yerdan barakani olib qo'ydi xuddiki mana otalari solih bo'lgan bog' egalarini otalaridan qolgan bog'ni haqqini ado qilmaganda Alloh ulardan bu bog'ni olib qo'ydi-yu. xuddi shunga o'xshab sizlardan ham Alloh olib qo'ydi buni o'xshashligini ko'ryapsizmi qissani ana shuning uchun ham Alloh taolo buni Qurayshga tanbeh qilib aytyaptiki biz ularni qurayshni baloladik xuddiki haligi bog' egalarini balolagandek bu yerda mushtaraklik nimada mushtaraklik shundaki ularni bobosi ham musulmon edi bularni otasi ham musulmon edi va bularni bobosi ham yaxshi narsa qoldirgandi kabatullohni mana ibrohim alayhissalom va bularni otasi ham mana yaxshigina bir bog' qoldirgandi ikkalalari ham mana shunda nonko'rlik qilganda olloh ulardan ne'matlarni olib qo'ydi mana shuning uchun qissani davomida aytyaptiki eslang ular o'zlaricha qasam ichib erta tongdan terib kelmoqchi edilar bog'larini shu darajada pastkashlikka yo'l qo'yishganki otalari solih odam bo'lganligi uchun har doim yig'in vaqtida mevalarni terim vaqtida miskinlarni chaqirib o'sha bog'dan miskinlarni haqqini bergan miskinlar bunga o'rganib qolgan shuning uchun ham har qachon o'sha meva pishgan vaqt bo'lsa birdaniga miskinlar kelib o'sha bog'da atrofida terilib turishgan bizga hozir berishadi deb endi ota o'tgandan keyin o'g'illar qizg'anyapti shu narsani miskinlar kelib kunduzi terilib olmasligi uchun haligi mevalarni terish vaqtida erta tongda borib hamma uxlayotganda terib kelmoqchi pastkashlikni ko'ryapsizmi qarang qanaqa kambag'allar ko'rib qolmasin kambag'allar ko'rib qolmasin ertaroq terib kelaylik ertalabdan borib degani shu tongda borib terib kelaylik deyapti yastasnun toki istisno qilishmasin ya'ni istisno qilmasdilar degani ikki xil tafsiri bor birinchisi inshoolloh demadilar ya'ni inshaolloh ertalab terib kelamiz borib demadilar demak qarangki agar shunaqangi pismiglikka bo'lsa ham agar inshaolloh deganda rostdan terib kelishi mumkin edi lekin inshoolloh ham demadi shuning uchun ham u ertalab borsa o'zi kechqurun bog'ini haligi quyun kelib olovlik quyun yoqib ketgan bo'lgan bo'ladi inshaalloh deman bu bir tafsir ikkinchi tafsir istisno qilishmadi degani ya'ni kambag'allarga chiqarishmadi chunki istisno chiqarish deganida o'zi aslida ular kambag'allarga chiqarishmadi erta tongdan borib terib kelmoqchi işte. bo'lishdi bunaqangi pismolik hozir ko'pincha ko'pchiligimizda ko'rinadi cho'ntakda pul bor e qo'y hozir kavlasam mana tilamchi ko'rib qoladi bermay deysiz subhanalloh ana yani shundan keyin qaraysizki bir balo keladi yo'lda bir moshngizni urib olasizmi bir narsa bo'lasiz quruq temirga keyin o'n baravar qilib berasiz hozir cho'ntagimdan chiqarsam ko'rib qoladi keyin yal yalanadi yopishib oladi deysizda de, pulni chiqargiz ki kelmaydi keyin qarasangiz bolangiz kasal o'ziz kasal xotiningiz kasal yani uyda bir narsa buzilib qolgan yonib ketgan kuyib ketgan yani o'n baravar qilib borib chiqarasiz o'sha pulni yani, ko'ryapsizmi endi bu olloh rahm qilsa hali o'sha chiqarishiniz alloh rahm qilmasa qiyomatda ajrizdan ketadi u dunyoda pul ketgani hech narsa emas uni oldida shuning uchun ham odam bunaqangi paytda arzimas pullarga yani shunaqangi baxillik qilib bir pismiqlik qilmasligi kerak qissadan asosiy ibrat ana shu u boshqa joydan chiqib ketib qoladi odam o'zi sezmagan holda ko'p ko'rganmizda haligi bir nimalarga sadaqa qilishga to'g'ri kelgan paytda ey endi hozir hammani o'zi holati borda degan odamlarni shunday bolasi kasal bo'lib qolib qarasangiz shu million million pul sarflayapti bolasini tuzatishga tuzatolmaydi tüzelt olb bormagan joyi yo'q hamma doktorga istagan pulini berishga rozi lekin imkoni yo'q olmayapti yani yoki bolasi bir nogiron tug'ilib qolgan vaqtida ana shu bir ehtimol kimdir unga yalinib kelgan vaqtda imkoni bo'lib turib qilmagan bo'ladi ana shuning uchun olloh bir balolab qo'ygan bo'ladi shuning uchun ham inson mana bunaqa paytda mana shu qissani eslashligi kerak alloh taolo shu asosiy maqsad mana shundan tanbeh beryapti shuning uchun ham erta tongdan borib <laughs> terib kelamiz deb qasam ichishni istisno ham qilishmadi inshaalloh ham deyishmadi va shundan keyin alloh taolo oyat davomida ertalab ketamiz deb uxlayotgan joylarida kechqurun bog'ga robbingizdan borib aylanuvchi aylanib chiqdi ko'ryapsizmi aylanuvchi aylanib chiqdi degani haligi quyun bo'ladiyu tornado ya'ni olovlisi bo'ladi ko'rsanglar o'shani olovlisi ana shunaqangi olovlik tornado haligi bog'ga borib aylanib hamma yoqni payo bo'lib chiqqan yani, ko'ryapsizmi ana shuni olloh o'ziga nisbat beryapti robbingizdan keldi u deyapti hozir insonlarga ey bir baxtsiz hodisa bo'lidida de, deydi bunaqa narsalarni ey bir haligi tabiiy hodisa bo'libdida tabiiy ofat deydi xo'p shu tabiiy ofatni kim boylarkan sababini mana robbingizni e, aylanuvch aylanib chiqdi deyapti tarnada o'shani kim qilgan ekan robbingiz deyapti mana endi mana shu insonlarni hozir surbitligi gunohiga qo'shimcha baloni ham tabiiy deb bilishligida mana ular yaxshi o'sha bunday qarasa bog'ini tarnada aylanib pay'on qilib ketganini ko'rishgan paytda ey robbimizdan balo kelibdi degan lekin odamlar hozir undan battar gunohni qiladi keyin balo keladi uni ham balo demaydi ha bir tabiiy hodisa bo'ldida endi baxtsiz hodisa deydi yoki birovdan ko'radi birovdan ko'radi ana bu bundanda qattiq surbitlik demak robbingizdan aylanuvchi aylanib chiqdi degani ana shu ular uxlayotganda bilgani yo'q nimalar bo'layotganliginishipshiydon kuyib ketgan bog'dek bo'lib qoldi sorim degani ship degani ship shiydon bo'lib qoldi ya'ni haligi mevalari uchib ketdi yonib ketdi daraxtlari nafaqat mevalar balki daraxtlar bilan yakson bo'ldida masalan oddiy tarnada aylanib ketsa ehtimol mevalar to'kilib ketadi lekin daraxtlar qolishi mumkin kelasi yil yana hosil beradi yo'q shuncha yil otasi katta qilgan daraxtlari bog'i kuyib ketdi hammasini haligi tarnada olovlik tarnada yoqib yubordi sorin degani ana shu mevalari yig'ishtirilib hariq ya'ni kuyib halok bo'ldi bog'lari endi bular bo'lsa hali bexabar boqqa nima bo'lganligidan fatana erta tongda bir birlarini chaqirishdi aka ukalar kelinglar ketdik deb ertaroq boraylik ala harsikum ekinlaringga boringlar tezroq erta tongdan yig'ishtiradigan bo'lsak yig'ishtirib olaylik haligi masalan ishda ko'rasizu ketdik bo'ladigan ish tezroq bo'lsin deb haligi odamlarni uyg'otishda ertalab savdogorlar birov birovni shunaqa qilib yotadi xuddi shunaqaga o'xshayaptida hozir bularni holati ham ketdik yig'ishiradigan bo'lsak tezroq yig'istirib uloaylik ertalabdan turinglar turinglar qilib bir birini turg'izishyapti pismiqlikni qarang ular shivirlashib ketdilar ya'ni eshitib qolmasdan yo'lda kambag'al bechoralar bog'ga yig'ish ketayotganligini bularni shu darajada ham bo'ladimi baxillik deysizda mana qarang bir ikkita donadan berib yuborsa aslida hech narsa kamaymaydi lekin qizg'anchiqlik mana odam mana shunga undaydi shivirlashib ketishyapti hech kim eshitib qolmasin bir birlariga yana ta'kidlashyapti bugun sizlarni oldilaringga bir miskinlar kirmasin ya'ni tezroq boraylik kelib qolmasin miskillar va'oda ala harin qodirin ala hardin degani o'shani mevalarini yig'ishtirishga g'ayrat bilan ketdilar ala nai degani ya'ni g'ayrat bilan markenthili... jiddiyjahd bilan maqsad bilan ketdilar mevalarni yig'ishtirishga qodiriy o'zlaricha o'zlarini shunga qodir deb ya'ni o'zicha bopladi deb o'zlarini holbuki boplanib bo'lgan ekan ular hozir odamlarda ham ko'rasizku subhanalloh olloh mana shunaqangi holga solishdan inson panoh tilashligi kerak aytyapmiz mana chiqib turib ijtimoiy tarmoqqa yoki boshqaga o'zicha boplab qo'ydim deb bir dalillarni olib kelib botilni haq qilib ko'rsatmoqchi bo'lib yotgan bo'ladi g'uddab keyin rasmini qo'yib qo'ygan qarasangiz o'zi boplanib bo'lgan keyin shunday chiqasiz unga bu dalili dalil bo'lmasligini aytasiz hamma yoqda sharmanda bo'lgan qoladi havo nafsiga qul bo'lgan odamga ana shu hukmga mahkum har doim shuni bilib oling ya'ni o'zicha bir ishni bopladim deb o'tirgan bo'ladi holbuki katta qovunni tushirib o'tirgan bo'ladi har doim kibrga qizg'anchiqlikka hasadga mubtalo bo'lgan odamni oqibati ana shu istisnosiz bu narsa qachon o'zicha boplab qo'ydim desa boplanib o'tirgan bo'ladi o'zi mana hozir xuddi shunday bo'lyapti o'zlaricha qodirmiz deb ketyaptilar ya'ni yig'ishtirib olamiz hech kimga ko'rsatmay deb lekin borishsa bog'larini ko'rishgach aytishdiki biz albatta qasamki adashib qoldik biz deyishdi işte. ya'ni ko'zlariga ishonmayapti yo'q biz adashib qoldik biz boshqa joyga kelib qoldik shekilli bizni bog'imiz emas bu deyapti chunki ship shiydon payg'om bo'lib yer bilan bitta bo'lgan kuyib keyin turib turib qarab turib haligi aqllari joyiga kelgandan keyin balnahnu mahrumun deyishdi işte. yo'q adashmadik o'zimizni bog'imiz biz balki mahrum bo'ldik tamom ketdi mana yani, ozgina narsani berishdan qizg'anib hammasidan mahrum bo'lishdi işte. yani, ana shu asosiy ibrat bu qissadan mana balki biz mahrum bo'ldik deyishdi işte. kuyib yotgani chunki bog'lari shunda ularni eng yaxshilari vasot degani yaxshisi degani ichida eng insoflisi degani alloh taolo mana ummati muhammad haqida kuntum umma yoki boshqa oyatda oyatdaum ummatan va degan sizlarni biz vasot ummat qildik ya'ni nima degani ummatlar ichida eng insoflik adolatli ummat degani xuddi shuningdek mana shu aka ukalarni ichida ham eng bir insoflisi aytdiki ularga qarab alam tusabbihun men sizlarga aytmaganmidim tasbih aytinglar tasbih aytsanglar bo'lmaydimi demaganmidim ya'ni nima degani bu yuqorida ular istisno ham qilishmadiyu inshaalloh ham deyishmadi mana shunda bittalari eslatyapti ha inshaalloh denglar demaganmidim sizlarga men deyapti mana mana shu dalil bu ular musulmonligiga lekin qizg'anchiq musulmon bo'maam qaydan bilasiz subhanalloh inshaalloh deyish kerakligini yani, men sizlarga aytmaganmidim inshaalloh deyish kerak de deb malomat qilyapti birlar birlarini endi mana ular endi aytyapti qolu subhana robbina innaku subhanalloh robbimiz pok biz zolim ekanmiz zolim bo'lgan ekanmiz deyishyapti mana endi savol tug'iladi bu yerda mana ular hozir eng yaxshilari ekan nimaga o'zi u ham qo'shilib borib oldi ularni oldiga mana bu ko'ryapsizmi yomon hamrohni kasofati bu odamda o'zi insof bor ekan qarang ya'ni o'zi bildi yaxshi emas bu qilayotgan ishimiz na inshaalloh deganimiz yo'q naki bir miskinni haqqini chiqaraylik deganimiz yo'q bunaqa holda yaxshi bo'lmaydi oqibatimiz chunki olloh shu vaqtgacha bizga bu bog'dan meva berib turgan bo'lsa shu miskinlar sababdan berayotgandir ehtimol rasululloh hadisda rizqlaring nusratlaring zaiflaringdan deganlar shundi hozir bu odam sezdi lekin baribir yomon hamrohlar po'sh po'shlab olib ketdi buni ko'ryapsizmi yomon hamrohni xatarini mana haligi voqelikka u odam qarshi chiqaolmadi aka ukalarini voqeligiga ya'ni muhitga jamiyatiga qarshi chiqa olmadi xatoligini bilib turibdi lekin borib mana ular bilan birga u ham oxiri afsus chekib qoldi shuig uchun ham olloh baribir ularga nisbat beryapti shuni qarang mana baribir ulardan bo'lib qoldi u ya'ni o'sha munkarni u inkor qilmagani uchun yoki inkor qilgach odamlar qabul qilmasa ular safidan ajralish kerak edi u ajralmagani uchun baribir u ham ularni safida zikr qilinyapti mana qarang ularni deb zikr qilinyapti ularni biri to'g'ri baribir islom adolatlik ularga teng qilmayapti buni ularni adolatlirog'i deyapti yoki insoflirog'i deyapti mana nima bo'lganda ham haligi deganlar sallallohu rasululohvasa kim bir qavmni jamoatini ko'paytirsa o'shalardan hisoblanadi mana bu odam ham hozir o'shalarni to'dasi deydi shuning uchun o'shalardan deb zikr qilinyapti ularning bir insoflirog'i deb gapirilyapti aytdiki men sizlarga aytmaganmidim subhanalloh deyilar inshoolloh deyiglar subhana robbina deb keyin afsus chekib qolishdi robbimiz pok biz zolimlardan bo'libmiz aslida mana shu ham bitta rahmat inson gunoh kelgan zahoti endi balo kelgan zahoti qayerdan unga balo kelganligini tushuna olish bu aslida katta bitta ne'mat bu ham qancha odamlar borki baloda balo lekin qayerdan kelayotganini bilmaydi ya'ni tasavvur qilsangiz uyingizdan bir joydan pashillab suv otilib chiqyapti shu suv qayerdan ketayotganligini bilsangiz ish oson to'g'rimi borib shunday o'sha quvurni yopasiz shu bilan to'xtaydi lekin muammo nimada bir joydan suv tomayapti devordan sizib chiqyapti poldan otilib chiqyapti qayerdan kelyapti bilmaysiz ana shu haqiqiy muammo to'g'rimi endi siz butun polni qo'parib chiqishingiz kerak devorni yorib chiqishingiz kerak ana bu insonga kelayotgan balo ham shunga o'xshaydi sizga bitta balo kelgan vaqtda qayerdan kelganligini olloh sizga ko'rsatib qo'ysa bu ham bitta rahmat rahmati ollohni sizga haqiqiy balo qayerdan kelayotganini ko'rolmaysiz bu nimadan bo'ladi desangiz insonni kibridan bo'ladi ya'ni o'zicha haligi birdaniga mevali daraxtga aylanib oladi ha o'zi shunaqa bo'ladi mevali daraxtga tosh otilinadi ha o'zi shunaqa yaxshi ot kiyin chopadi birdaniga haligi chiroyli chiroyli zarbir masalalarni o'ziga olib kelishlikni boshlaydi mana shu inson haqiqiy balolanganligidan yoki o'zi dushmanlaring seni ko'rolmayapti senga hasad qilishyapti deyveradi o'zi balolanib yotibdi lekin o'ylamaydi qayerdan kelyapti bu balo menga deb eng balolangan odam ana shunaqa odam shuning yani uchun ham bularga ham bir olloh rahm qildiki ehtimol otalari sababdan ehtimol o'zlari ham bir musulmon bo'lganligi sababdan shu zahoti bildi qayerdan ularga gen mana balo kelganligini ular shunday qilib bir biriga qarab bir birini malomat qilib ketdilar ya'ni sendan bo'ldi mendan bo'ldi qilib ketdi bir biriga qarab endi mana bu dalilki bitta odamga masalan vaqtida nasihat qilsangiz nasihatni olmasa u odam keyin boshiga bitta balo kelsa ana shunaqa paytda qadarga e'tiroz tarzida emas balki bu ibrat olishi uchun va unga o'xshaganlar ibrat olish uchun aytmaganmidim senga deyish joiz bu rasululloh salllohu alayhi vasallam haligi qaytargan narsaga kirmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar senga bir balo yetsa agar unday qilsam bunday bo'lmas ekanda demagin deganlar chunki bu shaytondan endi unday qilsam bunday bo'lmasdida yoki unday qilsang bunday bo'lmasdi deb birovni malomat qilaverish bu shaytondan deganlar lekin bu qachon bo'ladi shaytondanligi agar uni siz malomat qilish uchun aytsangiz lekin ibrat uchun aytsangiz bu joiz ya'ni kelajakda shunday qilma ko'rdingmi men senga aytgandek bo'ldimi demak ko'zni och gapga kir deb uni kelajagida an ah, ana shunaqangi ahmoqlikdan qaytarish uchun aytsangiz joiz o'tmishiga malomat qilib emas xudi shunga o'xshagan qissa mana yaqub alayhissalom qissalarida ham bo'lgan yusuf alayhissalomni xabari kelgan paytda men sizlarga aytmaganmidim men bilaman robbimdan sizlar bilmaydigan narsalarni deganlar mana bu yerda ham bu kelajakda ularni shunaqangi xatoliklarga yo'l qo'ymasligi uchun bo'lgan ya'ni o'tmishiga ularni malomat qilish uchun emas shunday qilib qisqasi bir birlarini malomat qilib ketishdi mana sendan bo'ldi sendan bo'ldi qilib y va aytishdiki eh bizning holimizga voyl bo'lsin biz tog'ut bo'lgan ekanmiz tog'ut ya'ni haddan oshgan bu kofir tog'ut ma'nosida emas tug'yonga ketibmiz biz biz tug'yonga ketganlardan bo'libmiz ya'ni kambag'alga haqqini bermasdan asa robbuna minha inna ila robbina shoyatki robbimiz bizga bundan yaxshisini ivaz qilib bersa almashtirib biz robbimizga rag'bat qilamiz demak mana qarang bular mo'min mana yani robbimiz bizga yaxshisini bersa deyapti ollohga endi yalvoramiz deyapti rag'bat qilamiz yani demak bular mo'min bo'lgan bu va yana lekin shunga qaramasdan balo kelgan siz mo'min bo'lsangiz bo'ldi emas mana faqat sizga kelayotgan narsalar keyin allohni sinovi bo'lavermaydi u ehtimol balo bo'lishi mumkin allohda mana shu narsani tushunyapmizmi buni ko'p takrorlayapmiz biz chunki hozir aksar mo'minlar ana shunaqa o'ylaydi men mo'minman shu uchun hech menga ollohni balosi kelmaydi deb o'ylaydi nima keladi har doim unga kelsa go'yoki unga har doim ollohni imtihoni keladi shuning uchun ham shunaqa gapni ko'p eshitasiz ha bir ollohni imtihoni keldi deydi ho'p hamma narsa imtihon to'g'ri lekin bu imtihonmi ya'ni sizni bir iymoningiz uchun yoki balomi gunohingiz uchun o'ylab ko'rish keraka odam buni mana hozir mlar ham mo'min edi ollohni balosi keldi ularga haqiqiy shunchaki imtihon emas balo bu ya'ni jazo qilmishlariga mana shunday qilib keyin mana alhamdulillah bular baribir mo'min e'tirof etdi qilgan gunohlarini tan olishdi biz u tug'yonga ketibmiz shoyad robbimiz bizga endi buni almashtirib bersa ya'ni o'rniga bir boshqa bog' bersa yana robbimizga endi yolvoramiz deyishdi endi işte. mana imaud shunday aytgan ekanlar mana bu odamlar ollohga ixlos qilishdi qarang va olloh ulardan ixlosini sidiqini bildi va ularga olloh undan yaxshi bog'ni bergan ekan o'sha olloh kuydirib yuborgan bog'danda yaxshi bog'ni ularga qaytarib bergan lekin bu ularga bir dars bo'lgan mana mo'minni ishi oxir oqibat yaxshi bo'ladi mana lekin qiyinchilik bilan bo'ladida agar gunoh qilsangiz oqibatda keyin tavba qilsangiz yaxshi bu lekin ko'p qiynalasiz o'rtada mana bular ham hozir endi yangi bog'ni yetishtirib olguncha qancha vaqt ketgan qiynalgan lekin bir dars bo'ldi shu bilan keyin qaytib bunday qilishmadi mana o'zi mana asa degandan ham buni bilsangiz bo'ladi olloh ularga berganini qaytarib bog'ini chunki ibn abbos roziyallohu anhu aytganlar kullu asa fil qur'onda qayerda asa degan so'z kelsa bu bataqiq ma'nosida keladi ya'ni mana hozir ular aytyaptiki shoyat yani asa deyapti robbimiz bizga shuni almashtirib o'rniga boshqa bog' bersa deyapti demak bergan degani qur'onda qayerda agar asa degan so'z kelsa ya'ni shoyat degan bu bo'ladi aniq shunday degan ma'noni beradi ibn abbos roziyallohu ham shunday deganlar alloh taolo oyat davomida aytadiki azob azob ana shunaqa bo'ladi ya'ni dunyoda ana shunaqa azob subhanalloh qarang mo'min haqida gap ketayotgandi demak mo'minga azob berilishi mumkin dunyoda har doim u allohni sinovi bo'lavermaydi unga shunig uchun ham aytyapmizu bugungi kunda qaysi toifaga mansub bo'lishingizdan qat'iy nazar mana shu narsani tushuning mana hizbchisi kelyaptida aytyaptiki ha o'zi hizib eng haq deydi nega desa eng ko'p balolanayotganlar shular deydi kim aytdi eng ko'p balolansa har doim shu haq bo'laveradi deb ehtimol mana azob bu mo'minga ham bo'larekan ehtimol u noto'g'ri yo'lda yo'ldaligi uchun yoki mana davlatchisi keladida butun dunyo bizni boshimizga keldi shuning uchun biz haqmiz deydi kim aytdi butun dunyo boshiga kelsa har doim haq bo'laverarekan deb ehtimol seni u odamlar bilan bir murosa qilishdi odamlar bilan bir muomala qilishdi kofir bilan ham kerak bo'lsa uni muomalasi bor o'ziga yarasha musulmon bilan uni o'ziga yarasha muomalasi bor o'shani sen bilmayotganingdandir butun dunyodagi dushmanni boshingga yetalab kelganliging yo'q birdan o'ylaydiki men haqman o'zi shunday bo'ladi haq ahliga har doim dushman bo'ladi to'g'ri haqdir ham san lekin baribir inson o'ylashi kerakda menga kelayotgan narsalar bu azobmi yoki bir imtihonmi olloh aytyaptiki azob bu deyaptiana shunaqa bo'ladi azob deyapti mo'minga ya'ni hali kofirga emas bu deyapti mo'minga bu ham qarang kerak bo'lsa oxirat azobi undanda katta agar bilsalar endi mo'minlar haqida gap ketayotgandi demak mo'min ham dunyoda azoblanadi oxiratda ham azoblanishi mumkin mo'min bo'lib turib u faqat kofirlarga emas azob oxiratda ya'ni shuning uchun ham mana bu narsani mana inson his qilishlik kerak endi bu bilan hozir <laughs> qurayshga va qurayshdan keyingi boshqalarga ham bizga ham masalan qiyomatga qadar hammaga tanbih bo'lyaptiki mana otam paloncha edi momom paloncha edi deb yuraverma mo'min bo'lsang ham otang avliyo bo'lsa ham mana azob kelishi mumkin ekan qurayshlilar ham o'zlarichi otam ibrohim edi bobom ismoil edi mana shunaqangi faxrlanib yuribdi olloh bir <laughs> ibrat qilyaptiki balo kelishi mumkin mana hali mo'min sizlar holbuki kofirsizlar <laughs> ya'ni qurayish o'sha vaqtlarda kofir edi mana bu endi ahli makkaga tanbeh bo'lyapti ya'ni azob sizlarga oxiratda bu dunyodakidanda katta bu dunyoda balolanish hech narsa emas deb ularga qurayshliklarga tanbeh bo'lyapti ya'ni ho'p qissani mana asli tafsiloti tafsilotishu undan keyin mana qissadan ibratlar olibdilar buni biz juziy yani, suratda tanishib bir o'tamiz buni ham birinchisi masiyat dunyoviy uqubatlarga sabab bo'lar ekan alloh taolo oyatda aytganidek nimaiki musibat kelsa sizlarga qo'llaring kasb qilgan gunohdan keladi degan va hali ko'pini olloh etib yuboradi hammasiga jazolamaydi ya'ni mana qarang aytmayaptiku nimaiki sizlarga musibat kelsa sizlar haq ahli bo'lganliklaring uchun keladi demayaptiku to'g'rimi yoki u shunaqa bo'ladi o'zi mevali daraxtga tosh otilinadi qo'rqmanglar ya sizlar yaxshisizlar sizlar demayaptiku nimaiki musibat kelsa ana shu qo'llaring kasb qilgan gunoh sababdan keladi hattoki qarang tana malomatlar ham shuni bilib oling masalan tana malomat keladi to'g'rimi insonga hamma o'zini haq ahliman deydi hammaga tana malomat keladi ana shu paytda inson ha o'zi shunaqa bo'ladi haq ahliga tana malomat keladi degan narsani olib olmasdan o'zini tahlil qilish kerak har bir odam to'g'ri haq ahliga o'zi malomat keladi lekin men o'zi haq ahligim uchun kelyaptimi yoki odamlarga bezor bo'lib ketganimdan odamlarni bezorini chiqarib yuborganimdan kelyaptimi dushmanlaring seni ko'rolmaydi deb birdaniga o'zini shunday avliyo dushmanlarni o' shunday haligi hasadgo'y kibrli odamga chiqarib chiqarimasdan odam o'ylab ko'rishi kerak nimaki yetsa senga ozormi o'sha bilginki musibat musibat bilginki gunohing sababdan bu o'zingni tekshir mana shu bitta katta asos bo'lishi kerak odamda va yana alloh hali ko'pini af etib yuboradi deyapti ya'ni kechirib yuboradi endi u halgar hammasi bilan jazolaversa oyatda aytganidek yer yuzida urmagan jon qolmasdi olloh halok qilib yuborardi agar insonlarni hamma gunohi uchun jazolayversa ho'p endi yana bitta foyda mana bu muhim mana aytyaptilar inson gohida azmi qaroriga ham jazolanar ekan hali u gunoh qilmasdan turib ko'ryapsizmi ashobil jannat qissasidan hozir mana shu chiqyapti ular kambag'allardan man qildimi yoki man qilmoqchimidi hali ular man qilgani yo'q edi u kechasi niyat qilib yotdi ertalab turib kambag'allarga bermaymiz deb lekin o'zi shu azmi qarordan balo keldi mana subhanalloh bu judayam xatar qancha harom harishni o'ylab yotadi odam qarasa ertalab tursa balo kelgan annaha qayerdan keldi bu men nima qildim deydi o'ylab yotding kechasi bilan qilishlikni qilmagan bo'lsang ham ko'ryapsizmi inson azmi qaror <laughs> qilsa agar yomonlikka shuni e'tiborga olaylik azmi qaror qilsa shunchaki xayoldan o'tganda daf qilsa u unga kirmaydi xayolga har narsa kelaveradi siz daf qilasiz u hech narsa emas lekin azmi qaror qilsangiz ana shunday qilaman bo'ldi deb tamom siz qildiz endi qilolmay qolsangiz ham qildiz hattoki imkoniyatlar bo'lmagani uchun qilolmay qoldiz o'zi qo'yib bersa qilayotgandiiz <laughs> taosiz qildiz tushunarlimi sunguchu ham haligi ma yusu alyhissalomni qissasida aytdikku yusuf alayhissalomni ham olloh aytdikidedi ayol ham intildi yusuf alayhissalomni ham ham intilish dedi olloh taolo buni aytdi lekin bu osmon bilan yerchalik farqi bor edi ayolga ana shu qildi deb yozildi chunki u haqiqatda qilayotundida u ayol ya'ni kirishdi o'zi bu ishga uniki shunchaki emas edi uniki azmi qaror edi ayolda lekin yusuf alayhissalomniki bo'lsa shunday endi oldida bitta odamni ayol kishi kiyimini yechib o'ziga qarab chaqirib tursa birdan xayolga nimadir keladimi yuua birdaniga o'shani daf qildilar ollohni oyatlarini esga olib birdaniga oshuni daf qildilar ana bu shuning uchun ayb emas aksincha fazilat bo'ldi demak mana inson gohida ana shunaqa qilib azmi qaroriga ham hali u ishni işte, qilmasdan turib o'zi jazolanadi ko'pchilik mana shu narsani e'tiborsiz qoldiradi ya'ni har narsani azm qilib yuraveradi o'ylamaydiki yani, ehtimol shuning uchun menga bir gunoh yozilyapti yani, qilgandak qilib jazo yozilyapti menga deb xayoliga kelmaydi ki, mana bunga yana bitta katta dalil mana imom qurtibiy shu oyat tafsiridan shunaqangi ma'noni olgan man, ekanlar va aytgan ekanlar mana manadeiklarini qarang rasululloh i agar ikkita musulmon qilich ko'tarib bir biriga yo'liqsa o'ldirgani ham o'lgani ham jahannamda de deganlar sahobalar so'rashgan o'ldirgani jahannamda musulmonni o'ldirdi ha o'lganichi u o'lyaptiku shunchaki to'g'rimi nimaga u jahannamda bo'ladi aytganlarki chunki u ham o'sha birodarni o'ldirishga haris edi deganlar chunki bu o'zi azmi qaror qilgan yani, urushyapti qilich ko'tarib degani bu o'ldirmasa bu o'ldiradi degani to'g'rimi demak ana shu azmiga ikkalasi ham jahannamga kirib ketyapti xatarni ko'ryapsizmi azmi qaroriga ikkalasi ham jahannamga kirib ketyapti shuning uchun ham endi bugungi kunda mana shuning uchun ham aytyapmiz mana davlatchilar qo'yib bersang hozir kallasini olardim deydi olimlarni ham shunday deyveradi qarasangiz mujohidlarni ham shunday deyveradi tolibonni ham shunday dedi al qoidani ham shunday dedi o'sha zamondagi jabhani ham shunday dedi endi qarang bular demak shu gapi bilan hammani kallasini olgan hisoblanadi xatarni ko'ryapsizmi a ha, endi hozir mana xor bo'lib yotibdi qayerdan keldi desangiz men haqligim uchun keldi deydi a ozroq o'yla fikr qil haqliging uchun kelmay har doim ham nimalarni gapirib tashlamagansan butun ummatni qoni bo'yningga tushgan bo'lsa endi yani men haqligim uchun keldi deysanmi odam o'ylashi kerakda bu narsani haligi ko'rpaga qarab oyoqzot deydiyu o'zini odam tahlil qilishi kerak qayerdan kelyapti buncha balo mana hozir ikkita musulmon qilich ko'tarib bir biriga yo'liqsa deyinyapti o'ldirgani ham o'lgani ham jahannamda chunki bunisi qo'ysa bunisi o'ldirardi mana bu yerda ham shu maqsad bizga mana azmi qaroriga jazolanyapti ikkalasi ham o'sha musulmonlar ikkalasi ham jahannamga tushyapti albatta bu bilan kofir bo'lmaydi ikkalasi ham lekin bu qattiq xatar degani va yana bunga bitta dalil mana hadisda keladi imom termiziyda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar dunyo to'rt kishiniki deganlar ya'ni to'rt xil odam bor dunyoda birinchi odam borki olloh unga mol dunyo bergan va ilm ham bergan va bu o'sha molda va ilmda robbisiga taqvo qiladida va shu mol dunyo bilan senga rahm qiladi ya'ni yaxshilik qiladi va olloh e, taolo uchun o'sha ilmda haqqini biladi ya'ni molda ham haqqini biladi yani ilmni ham molni ham qisqasi allohni yo'liga ishlatadi mana bu odam eng afzal dunyodagi manzilatdagi oxiratdagi manzilatdagi odam deganlar eng afzal odam mana shu olloh ham mol bergan ham ilm bergan ikkalasini ham olloh yo'liga haq bilan ishlatadi endi ikkinchi bir odam borki olloh unga ilm berganda lekin mol bermagan deganlar bu lekin niyatida rostgo'y aytadiki agar ham mol bo'lganda edi men ham o'sha palonchi qilgandek qilardim deydi mana bu odam niyati bilan ana u ikkalasi teng deganlar ko'ryapsizmi qasd bilan inson amalga erishishligi demak bitta odamga ham mol ham ilm berilgan bittasiga bo'lsa faqat ilm berilgan mol dunyosi yo'q lekin shu ilm berilgani aytyaptiki meni ham pulim bo'lsa edi ana o'sha moli bor birodarim qilayotgan ishlarni qilardim deyapti ajrda de teng deganlar ajrda de teng niyati rost bo'lsa agar endi xuddi shunday bir odam borki olloh unga mol bergan va unga ilm bermagan lekin va bu molida shuing uchun u robbisidan qo'rqmaydi haromdan topadi haromga sarflaydi ya'ni va siylay rahm ham qilmaydi va ollohni haqqini ham bilmaydi zakotni bermaydi sadaqani bermaydi eng iflos manzilatdagi odam mana shu deganlar endi yana bir to'rtinchi odamki olloh unga mol ham bermagan ilm ham bermagan lekin u aytadiki agar menga ham mol berilganda edi palonchani ishini qilardim deydi ya'ni haligi posiq borku molni olib olib haromni qilib yurgan o'shanga havas qiladi ey menda ham bo'la edi ana shunaqangi mol dunyo men ham shunaqa qilib maishat qilib harom xarj qilib yurardim deydi ana shu ikkalasi endi gunohda teng deganlar yuqoridagi puli bor haromxo'r bilan puli yo'q haromxo'r u hech narsa qilgani yo'q hali puli yo'q haromxo'r lekin azmi qarori bilan o'sha haromxo'r bilan birga ko'ryapsizmi inson orzusi bilan qayerga ketib qoladi orzu bilan hali hech ish qilmasdan turib haligi hozir odamlar borki men nima gunoh qilibman deydi nima gunoh qilibman deydi qarasangiz haligi orzu qilib yurgan bo'ladi gunoh qilganlarni va hattoki ota onalar hozir farzandiga orzu qiladi bolam deydi paloncha aktyorga o'xshagan aktyor bo'lsa edi deydi shunday mashhur havas qilaman deydi ey noinsof bolangni jahannamiy bo'lishini havas qilasanmi bo'lmasa ham endi qiyomatda javob berasan ana shu ishga ko'ryapsizmi xatarni ana shunaqa aktyor bo'lib harom harishni yeb harom harishni qilib rol o'ynayman deb yoki mazharaboz bo'lib yoki katta bir prezidentga o'xshab tog'ut bo'lishini orzu qiladi bolasini ba'zilar endi ha, qarasangiz ismini qo'yadi o'shani tog'utni tamom bolang dehqon bo'lib o'tsa ham qiyomatda o'sha tog'ut bilan birga bo'ladi bolang sen ham illo tavba qilmasa bolang isloh bo'lmasa sabab chunki sen qasd qilding orzu qilding ana shunday bo'lishligini qo'yib bersa qilarding yoki ba'zilar <laughs> masalan saroy mullasi bo'lishiga orzu qiladi bolasini a hozir <laughs> aytyapmiz makkani imomi bo'lishini orzu <laughs> qiladi bolalarini odamlar <laughs> makkani imomini ahvolini ko'ryapmizu <laughs> nimaligini mana hammasi ham emas to'g'ri mana sudeysga o'xshaganlari bo'lsa mana ahvolini ko'ryapmizku to'g'rimi tamom endi agar bolang bo'lmagan taqdirda ham o'shanaqa bo'ldi degani agar orzu qilsang illo o'sha solihi bo'lishini orzu qilsang solih imom bo'lishligini yaxshi lekin bir narsani tushunginki u solih imomga u yerda joy yo'q haramni minbaridami boshqa yoki bugungi kundagi mana masjidlarni minbaridami unaqangi sen o'ylagan darajadagi haq ahliga joy yo'qtamom inson endi demak orzu qilyaptimi o'ylab ko'rishiga nimani orzu qilyapman qasd qilib ehtimol o'zimni ham bolamni ham jahannamiy qilmayapmanmi haligi qissada chaqaloqligida gapirgan zotlarni sanab berib bir, rasulh alam aytganlarku bitta ayol bolasini emizib o'tirsa oldidan dabdaba bilan bitta karvon o'tib qoladi juda ko'tar ko'tar bilan hamma uni olqishlagan boshidan gullar sochgan haligi ayol bechora ha, dunyoga qiziqadida ey olloh meni ham bolamni shunday aziz qilgin deydi chaqaloq emi yotgan joyida onasini ko'kragini shunday og'zidan sug'uradida ey olloh meni onam aytganday qilmagin deydi ko'ryapsizmi mana bu dalilki men senga nimani yomon ko'rardim men senga nima yomonlikni ravo ko'rardim ey bolam deb yotgan onalar bilmaydi o'zi ehtimol bolasiga yomonlikni ravo ko'rayotgan bo'ladi men senga yomonlikni ravo ko'ramanmi bolam deyayotgan otalar ehtimol bilmaydi haqiqatdan yomonlikni ravo ko'rayotgan bo'ladi ana shu bola shunday olloh tiliga kirgizgan onasini ko'kragidan og'zini olib ey olloh meni onam aytgandek qilma degan ajablangan onasi yana emizaversa bir muddat o'tgandan keyin bitta cho'rini urib savalab zino qilding o'g'irlik qilding deb olib ketishayotgan bo'lgan haligi cho'ri bo'lsa hasbi hasbi alloh alloh nemal nemal deb ketyapti xor bechora ko'rinishdan cho'ri haligi ayol ey robbim bolamni shu kuyga solma seni ham mana shu bolamni degan haligi bola tiliga kirib ey robbim meni ana shunaqa qil degan keyin xabar qilinganki nimaga bunaqa deyapsan desa anavi siz orzu qilayotgan odam jahannamiy odam hammani ko'ziga dunyoda haligi allohni nazari tushgandek ko'rinsa ham a manau hamma uni zino qilding o'g'irlik qilding deb urib savolab xor bo'lgandek bo'lib olib ketiayotgan cho'ri bo'lsa taqvodor ayol odamlar tuhmat qilib yotibdi unga o'g'irlik qilding zino qilding deb u hasbi alloh ni vakil deyishdan boshqa chorasi yo'q bechorani taqvodor mo'min men, men, men mana shunaqa qiligin deb ollohdan so'radim degan yani chaqaloq ko'ryapsizmi demak inson azmi qarori bilan o'zini bolasini jahannamiy qilib qo'yishi mumkin hozir ashabil janna qissasida xuddi shunday bo'ldi Ey ertalab borib yig'ishtirib kelamiz deb hali o'zi yig'ishtirib kelmasdan turib balo kelib o'tiribdi ularga azmi qarori sababdan demak mana bu katta bir xatar ya'ni keyingi bir foyda mavzudan baxillik kishini masiyat va nifoqqa tushirar ekan ya'ni inson baxil bo'lsa shuncha gunoh tug'ilaveradi baxillikdan va hattoki nifoq tug'iladi baxillikdan masalan hali rasululloh sallallohu alayhi vasallamni zakotlarni taqsimlashlarida tani qilib qo'yganlarni olloh munofiq degan munofiqlardan shundaylar borki sizni sadaqalarni taqsimlashligingizda sizga ta'na qiladi degan ya'ni o'zinikiga berdi meni bermadi ajratib qo'ydi ko'ryapsizmi qizg'anchiqlik mol dunyoga xir baxillik sababdan odam munofiq bo'lib qoladi hozir ko'ramiz ko'pincha mana shu narsani tasdig'ini odamlarni ichidan marazi chiqib ketyapti ana shu mol dunyoni deb aytyapmizu bularga qayrdan pul kelyapti qayerdan sarflayapti ko'ryapsizmi mol dunyoni deb ichidan birodariga marazi chiqib ketadi mol dunyoni deb aslida ana shuning uchun ham a haligi oyatda kelgan buni o'qiymiz hozir alloh taolo nifoqni sifatlaganda deb o'sha mol dunyoni sababidan odamlar munofiq bo'lib ketishligini zikr qilgan buni hozir <laughs> o'qiymiz mana va kishini masiyatga ki qo'yadi ya'ni baxillik hozir bularda xuddi shunday bo'ldi masiyat qilishligga sabab bo'ldi nima qilish kerak shu uchun ham bu baxillikdan saqlanishlik bu inson bu allohni yani moli ekanligini his qilish kerak uni qo'lida omonat va sadaqa ka hech qachon molni kamaytirmasligini bilish kerak ana shunda najotga erishadi mana alloh taolo oyatda aytgan kim agar nafsini qizg'anchiqligidan saqlansa ana shular yutibdi degan dunyoda ham oxiratda ham nafsini qizg'anchiqligidan saqlangan odamgina yutadi va qizg'anchiqlikdan ogohlantirib aytgan so'zlari bor yakum va shuh deganlar qizg'anchiqlikdan ogoh bo'linglar chunki u sizlardan avvalgilarni halok qilgan ularni zulmga buyurardi zulm qilardilar hujurga buyurardi fujur qilardilar va siylay rahmni uzishga buyurardi siylay rahmni uzardilar degan qizg'anchiqlikdan ana shuncha masiyat kelib chiqardi ya'ni zulm fujur va siylay rahmlar uzilishligi hop mana hadis bor inson agar molida nimalar qilsa qizg'anchiq hisoblanmaydi rasululloh aytganlarki bari amina man adda zakat va aisalam aytganlarki kim agarda molidan zakotini bersa mihman mehmonni mehmon qilsa va birov boshiga bir balo kelgan paytda unga yordam bersa qizg'anchiqligidan chiqibdi deganlar bor butungizni berg demaydi deng sizga mana nima qilsangiz qizg'anchiq bo'lmas ekansiz zakotni berasiz va yana mehmon bo'lsa mehmonni mehmon qilasiz mana shu narsa ham ko'pchilikka hozir og'ir tushib ketadi gohida bir favqulodda holat bilan yoki bir deport bo'lib boshqa bo'lib bir odam sizni oldigizga borib qoladi bugungi kun hamma musulmonni boshiga tushgan bir balo bu o'zi istamasa ham sizni oldingizga borib qoladi boragan joy qolmagandan ana shunda og'ir olmang boshiga bir balo kelgan naiba degani ana shu endi bir balo kelgan bitta odamni boshiga musibat kelgan imtihon kelgan ana shu paytda o'shanga yordam berib tursa mana shu holat bilan inshaalloh baxil degan sifatdan chiqasiz bu hamma narsangizni berib yuborishingizni din sizga shart qilgani yo'q ana <laughs> shundagina sen sahiy bo'lasan demaydi mana insonni nifoqqa tushiradi dedik olloh taolo bu haqida aytadi ya'ni baxillik insonni nifoqqa tushiradi odamlardan shunday kishilar borki ollohga ki ahd beradi agar olloh menga mol dunyo bersa fazlidan bersa sadaqalar qilaman solihlardan bo'laman deydi ya'ni haligi yo'q vaqtida katta gapiradi qachonki olloh ularga bergach o'z fazlidan ular uni baxillik qiladi nima deb o'ylaydi yuqorida aytganimizdek ha robbim berdi meni shunda bir ravo ko'rdi deb o'ylaydi holbuki o'sha bir vaqtlar aytib qo'ygan gapini olloh unda sinovni natijasini ko'rish uchun berayotgan bo'ladi abu bo'lsa nima deb o'ylaydi ha olloh menga berdi yo'q hali imtihon qilyapti olloh taolo mana u bergach deyapti baxillik qiladi va yuz o'girib ketib oladi hech narsani ko'rmagandek evaziga evaziga olloh ularni qalbiga nifoq soladi ya'ni allohga bergan va'dasiga xilof qilganligi sabab allohga uligi kunga qadar qalbiga nifoq solib qo'yadi xatarni qarang o'lguncha demak qalbida de nifoq bilan o'ladi bir vaqtlar katta gapirgan pulim bo'lsa bunday qilib yuboraman bunday qilibyuboraman b lloh bergandan keyin qilmagan o'lguncha olloh nifoq solib qo'yadi qalbiga bugun sizga bitta savol mana hozir qarasangiz bir vaqtlar dinim deb yurtidan hijrat qilib ketgan odamlarni ichida nifoq bilan sifatlangan odamlarni uchratasiz dinim deb qochib ketgan bir vaqtlar yurtida shu dini uchun ta'sih bo'lganidan qochib ketgan qarasangiz ba'zilarman soqoli bor hozir yani dinni g'amida yurgandek ko'rinadi o'zicha ham odamlarga ham shunaqa deb o'ylaydi uni lekin qalbida qarasangiz nifoq bor qanday qalbida nifoq borligini ko'rasiz tilidan masalan jihodni yomon ko'radi bu nifoq alomati bu islom hukmi oliy bo'lishligini xalifalik desangiz sizni eshitchi deydi xuddiki faqat eshitgina halifalikni olib kelgandek axir bu din olib kelgan halifalikni yoki sizni de hizbiy deydi halifalik desangiz birdan ey qanaqa xalifalik aqling joyidami hozir demokrat zamonda yashayapmiz deydi soqoli bor bir vaqtlar din uchun hijrat qilib chiqqan ko'ryapsizmi tilidan ana shu nifoq alomatlari chiqib turadi qayerdan olding jihod nifoq alomati ekanligi jihodni inkor qilish desa ollohni so'zida bor bu muhkamatun zukra fi qulubihim marad ilayka nazara alayhim min ha oyatda aytdikku mana agar bir surat tushsada unda qitol zikr qilinsa ko'zi o'ynab ketadi birdaniga degan qabrda marazi borlarni jihod desa yoqmay ketishlik bu nifoq alomati insonda endi ana shu insonlar aytmoqchi bo'lganim nima uchun shunaqa bo'lgan dinim deb chiqqan soqol bor hozir ham dinim deydi maqsad ana shunda qarasangiz ko'pini ana shularni o'sh chiqqan paytda katta katta va'dalarni bergan bo'ladi unday qili yoraman bunday qilib yuoraman deb hozir lekin qarasangiz yegani oldida yemagani ortida uyi bor moshinasi bor ikkita uchtadan maishat qilib yashab yotibdi esdan chiqib ketgan qochib chiqayotganda nima va'dalar bergani esdan chiqib ketgan qochib chiqayotganda ey olloh shu kundan hozir meni qutqursang shu bilan endi qanaqangi shu kunga tushgan musulmonlar bo'lsa hammasiga yordam beraman bunday qilaman bunday qilaman deb qochib chiqib ketgan lekin ana endi mana bayt shayt hayot kelgandan keyin ezidan chiqib ketgan o'sha vaqtda nimalarni va'da bergani ana shu uchun olloh balolab qo'yganolloh o'ziga yo'liqadigan kunga qadar buni tozalamaydi va'dasiga xilof qilgani uchun allohga qilgan va'dalariga xilof qilganliklari uchun va yakzibun yolg'on gapirganlari uchun ya'ni voy voylab haligi zulm paytida endi bo'lsa mana boshiga bir ofiyat kelgandan keyin unutib qo'ygani uchun yolg'on deyapti alloh evaziga ana shu qalbiga nifoq solib qo'yadi yani, mana ko'ryapsizmi baxillik qizg'anchiqlik nifoqqa sabab bo'lyapti hattoki yana bu mavzudan olinadigan foydalardan biri gunohni e'tirof etish kerak kech bo'lsa ham hechdan ko'ra kecha yaxshi va tavbani tezlatish kerak bugungi kunda bizni jamiyatni ichida shunaqangi odamlar borki odamlarni jahannamiy bo'lishini istaydi o'zi lekin shuni yomon ko'radi masalan hoorijlar yoki boshqalar deb sizlar odamlarni jahannamiy qilishni istaysizlar hammani kofir deb shunaqa deb yomon ko'radi qarasangiz lekin qarasangiz o'zi ham xuddi shu sifat bilan sifatlangan ya'ni tavba qilsangiz ham tavbangizni qabul qilmaydi aksincha masalan shunaqangi adashib yurgan odamlar bo'lsa endi kechirim so'rasa odamlardan tavba qilsa endi shunga o'xshaganlar yana tavba qilishligiga yordam bo'lsin deb chiqib odamlarni haligi rag'batlantirishni işte o'rniga endi nima bo'lardi tavba qilganing deb o'tiraveradi endi shuncha odamni aybi nima bo'lardi endi shuncha odamga qanday javob berardi ko'ryapsizmi odamlarni tavba qilmaslikka undaydi tilida emas lekin tutayotgan o'zini uslubi bilan buni bunaqangi ahmoqligi xuddiki havorijlarni sifati aslida havorilar shunaqa ya'ni o'zsan jahannamiysan deyveradi bo'ldi tavba qilsangiz ham tavba qilmasangiz ham xavorizlar yaxshiroq tavba jahannam jahannamiysan demaydi ular yo'q bular o'zi havorijlarni malomat qilib o'zi aslida havorijdan battar sifat bilan sifatlangan a buki tavba qilsangiz ham endi nima bo'lar ekan deb o'tiraveradi hechdan ko'ra kech yaxshi inson mana alloh taolo maqtayapti shularni shunday qilganligini nima bo'lganda ham bir qur'onda keltiryapti mayli xatoni qildi qizg'anchilikni qildida keyin ortidan tezda o'ziga keldi deyapti mana ya'ni biz zolim bo'lgan ekanmiz robbimizga endi rag'bat qilamiz deb pushaymon bo'ldi qilgan ishiga inna ila robbina robbin dedi robbimizga rag'bat qilamiz ana shu oxirgi qatordagi gaplarni olloh keltirayotgani ibrat bu bo'ldi endi deb oxirigacha kibr qilib ketavermaydida ha desa endi hozir tavba qilsang endi nima bo'larekan bu deydigan dey, dey, odamlar chiqadi endi ularga nima deyman qanday yuz bilan endi -de ularga men aytaman -de deb uyalib botilda shunaqangi qilib tentirab yuravergandan ko'ra nima qilibdi tavba qilsa odam ko'ryapsizmi odamlarni haligi nafsida an shu kibrdan boshqa narsa emas bu maqsad tan olmaslik insonni ya'ni tan olmaslik maqsad kibr hasad ana shu uchun ham e, ular mana tavba qilsangiz ham kechirim so'rasangiz ham baribir sizni odam o'rniga qo'ymaydi maqsad bu yerda inson gunohini e'tirof etish kerak va tavbani tezlatish kerak mana ularni o'rtachasi dedi olloh aytdiki yaxshilari aytdiki men sizlarga aytmaganmidim tasbih aytinglar deb ya'ni, yani subhanalloh deylar mashaalloh deylar inshoolloh deylar demaganmidim demak mana bundan chiqadiki hali buni keyingi darslarda ham o'tamiz hali inson mana shunaqangi o'zini ajablantirgan narsani ko'rsa u gohida o'zidagi ilmmi birovdagi ilmmi yoki bir mol dunyomi uy joymi moshinami farzandmi nima bo'lsa ham ma deyish kerak toki haligi ki, uchib kelib chiqmasin ya'ni' zo'rman zor men mana qoyillatib qo'yibman degan narsa kelib chiqmasin mana shuni aytgan haligi sheriklari yaxshilari tasbih aytsanglar bo'lmaydimi demaganmidim yani, mashalloh desanglar bog'ni ko'rganda inshaolloh desanglar e, bo'lmasmidi deb tanbeh bergan o'sha sheriklari şey Bunu, yani indi indi. Ha, a endi mana kech bo'lsa ham aytyapti qarang qol subhan robbia innakunna tog'in subhanalloh masshaalloh deb endi aytyapti qarang biz o'sha haddan oshgan ekanmiz lekin shunda olloh malomat qilmadiku buni to'g'rimi ya'ni endi aytsanmi nima kerak endi aytganing demayaptiku ha aytdi yaxshi olloh shuni maqtab keltiryapti mana va keyin mana evaziga olloh shularni kuyib ketgan küp bog'ini evaziga yangi bog' berdimi demak ulardan shu pushaymonni olloh qabul qilgan o'sha mashlloh subhanalloh inshaalloh degan gaplarni qabul qilgan yerdi shuning uchun ham odamlar esa sizdan qabul qilmaydi alhamdulillah sen robbim emas ekansan degisi keladida o'shanaqa odamlarga qarab ya'ni bu bularga qo'yib bersangiz siz tavba qilsangiz ham endi nima bo'lar ekan tavbang deb o'tiraveradi alhamdulillah sen emassan robbim deysizda sen gaping bir, bir pul gapirib qolaver endi nima bo'lar ekan deb alhamdulillah robbim robbim olloh senemassan bularga qo'yib bersangiz siz jahannamga tiqadi ana shunaqa mana olloh bularni ham kechirdi gunohlarini va qaytarib berdi o'sha bog'lardan yaxshiroq bog'ni buni mana ibn masud roziyallohu anhu aytdilar ho'p mana shuning uchuham aytyaptiki rasululloh deganlar odam bolalarining hammasi xato qiladi xato qiluvchilarning yaxshisi tavba qiluvchilar ko'ryapsizmi endi qarang demak men xato qilaman siz ham xato qilasiz ha boshqa bittasi ham xato qiladi hammamiz tengmi ekanmiz hammamiz teng ekanmiz men bitta sohada xato qilsam siz ehtimol u sohada xato qilmassiz boshqa sohada xato qilasiz tushunarlimi siz o'shanda o'ylaysizki ha u xato qildi men xato qilmadim deb o'ylaysiz yoki gohida men ham shunaqa o'ylashim mumkin men bir xatoda bir sohada to'g'ri topganman siz u sohada xato qilgansiz shu paytda menga ham nima fikr keladi go'yoki men to'g'riman siz nimasiz xatokorsiz lekin aslida bunday g'albirni ko'tarsak hammamiz bir sohada xatoyimiz bo'lib chiqadi boshqa sohada birovnikini yomonlab yotganimiz bilan u sohada o'zimiz to'g'ri bo'lib ko'ringanimiz bilan lekin boshqa sohada bitta xatoyimiz bo'lib chiqadi demak hammamiz bir g'alvirdamiz tengmiz xatokorlikda endi yaxshimiz kim ekanmiz a ana shu hamma xatokorni ichidan chiqib men falon narsadan tavba qildim degan odam eng yaxshisi deganlar qani endi ko'rsating qani nima nimani xato qilgansiz bironta narsani e'tirof etingchi men mana shuni xato qilgandim ey robbim tavba qildim deng shu odamlarni ichida eng yaxshisi bo'lasiz hozir odamlarda xatoyingizni aytishingiz ayb lekin shunday deyayotgan odamlar aksari o'ylab ko'rmaydiki to'xta rasululloh aytganlar hamma xato qiladi deganlar ho'p o'shalarni eng yaxshisi chiqib o'shani tavba qilayotgani deganlar mana xatosini aytayotgan odam u mendan o'tib ketib qolmayaptimi unda menchi men nimani aytdim men rasululloh aytgan ekanlar eng yaxshisi xato qiluvchilarni chiqib tavba qildim deyuvchilari bo'ladi ho'p menchi men nima qildim nimadan tavba qildim men qani ko'taraylikchi bunday bir g'alvirdi nima chiqadi meni qaysi ishimdan tavba qildim shu ishimni men deganim bor <laughs> yo'q bo'lsa bilingki siz yomonisiz xato qiluvchilarni chunki rasululloh aytyaptilar chiqib tavba qilgan deyaptilar buni mavhumidan chiqadiki ya'ni aks ma'nosidan yomoni nima indamay siyib o'tiravergani xato qilganligini ham tan olmaydi yo yo'qmi sizda yo'q rasululloh alayhi vasallam mana shu hadislarni inkor qilgan bo'lasiz hammada bor deyapti demak bu narsani inson tushunsa u xato qilish yoki chiqib keyin men mana shunda xato qilgan ekanman deyish bu hech qanaqa uyat ayb emasligini tushunadi bu odamiylik bu va balki o'sha odamiylikni eng yaxshisi bo'ladi ya'ni aytamizku ommadan qilib gapirish oson ha u hammada bor xato menda ham bor deyish lekin qani ayting o'shani tavba shu falon ishim meni xato ekan mana shuni men tavba qildim buni yana aytyapmiz biz men qilaman sen qilaolmaysan degan ma'noda aytmayapmiz chiqib qancha qancha qovun tushirganini tan olsin mana saroy mullalari shuning uchun aytyapmiz katta katta qovunlar bor tushirib qo'yishgan odamlar oldiga chiqish kerakda tan olish kerak o'ziga yaxshi bu oxiratiga dunyosiga ham yaxshi o'zini odamlarni oldida obro'si ko'tariladi mana shunaqangi pismiq yoki boshqa degan nomlar chiqmaydi ularga xususan shuning uchn aytyaptiki davatchilar tabiiy xato bo'lishligi ular xatoga tushishligi musulmonlar bilan aloqasidami yoki o'zi da'vat manhajidami da'vat uslubidami davat siyosatidami xatoga tushishligi tabiiy sahobalar tushgan bu siyosatlarda da'vat uslublarida jihod uslublarida xatoliklarga uda qochib ketdi sahobalar siyosatga xatolikka yo'l qo'yishdi va boshqa sohalarda xatolikka yo'l qo'yishdi bu demak ayb emas hech qanaqangi da'vat siyosatida xatolikka yo'l qo'yish shuning uchun ham shu zahoti tezda chiqib tavba qilish kerak undan hech kim aytgan yo'qku ki, to'g'rimi o'sha sahobalarga birov aytganmi ha sizlar tavba qildinglar uhudda endi sizlarni deb o'lib ketgan yetmishta musulmon nima bo'ladi endi yetmishta musulmon o'lib ketdi uhudda to'g'rimi nima bo'lardi niyatiga yarasha shahid bo'ladi hamza o'lib ketdi sizlarni deb endi nima bo'ladi qanday javob berarekansizlar hamzaga qiyomatda dedimi birov ularga alloh taolo ularga shuni xato qilganligini aytib ham orqasidan ana shunaqangi ta'na malomat chiqmasligi uchun afa ankum deb qo'ygan sizlarni avf etib yubordi shunday qilgan bo'lsanglar ham deb qo'ygan bu odamlar hozirgi kunda mana shunaqa alhamdulillah sen robbimmassan deysizda shuning uchun bularga qarab ya'ni unga qo'yib bersangiz sizni kechirmaydi mana maqsad shuning uchun ham s da'vat sohasiga chiqqan odamlar xususan tezda xato qilsa undan qaytish kerak inson harakat qiladi iloji boricha xato qilmaslikka lekin uni iloji yo'q odamlar hozir bir narsani tushunmaydida siz masalan tanqid maydoniga tushmagansiz hali ana shu uchun siz o'zizcha o'zizni unaqangi xatoyingiz yo'q deb o'ylaysiz bo'lsa ham juda yam kam xatolarim bo'lsa kerak deb o'ylaysiz ommani og'ziga tushingda bitta tanqid maydoniga tushib ko'ring ana shunda bilasiz qancha xatolaringiz borligini masalan o'tirib olib mana hech kimga da'vatiniz chiqmasa o'zizcha o'z o'qiyversangiz o'zizcha mana bir narsalarni dars qilaversangiz uch to'rtta odamni ichida bilinmaydi xatoyingiz ommadan ummatni ichiga tashlang da'vatingizni ana shunda bilinadi vaqirlab vaqirlab otilib chiqadi xatolaringiz ana shuning uchun ham odam ey buncha xatoying bor ekan kim qo'yibdi senga chiqib davat qilishlikni yoki bir dars qilishlikni deyishi o'zi ana shunaqangi maydonga tushib ko'rmagandan siz ham tushib ko'ring maydonga bilasizki en sizni haligi o'zi xatoyizni kavlaydigan odamlar sizni darsingizni eshitsin shunaqangi bir kasofat odamlar borda xatoyiniz topish uchun dars eshitadi haq topish uchun emas bir gazanda bor madhali bir aytib yurardi misrda abduvali qorin darslarni eshitib chiqyapti ekan nimaga desa xatosini topish uchun ko'ryapsizmi ifloslikni marazni qarang qalbdagi hidoyat topish uchun eshit yo xatosini topish uchun eshitib chiqyapti ekan endi o'sha odam hozir aytib yuribdikan ana biz haqimizda aytyapti ekan an xatosini topdim xatolarni aytib beraman hozir mana deb ko'ryapsizmi ana shunaqa odam o'lguncha tavba qilmas mana shunaqangi balo bilan balolanib o'tadi ya'ni xatoni topish uchun eshitadimi odam ilm olish uchun eshitmaydimi bir ma'rifat olish uchun hidoyat olish uchun u o'zicha maydonga chiqmaganda agar maydonga chiqsin o'zini botmon botmon xatolarini topsangiz bo'ladi inson shuning uchun ham bu haligi maydonga chiqmasdan turib katta gapirmaslik kerakda men unaqangi xatoyim yo'q unim yo'q bunim yo'q deb odamni haligi maydon fosh qiladi qay darajada ilmi bor saviyasi bor u narsani o'tirib olib hamma o'zicha xatoni topaveradi maqsad qisqasi mana shunaqangi ijtihodiy ishlardami boshqadami xato qilish tabiiy odam tezda shu zahoti tavba qilish kerak ho'p keyingi foyda bu mavzudan baxillik asli insoniylik sifati ekan alloh taolo inson haqida qur'onda aytadi inson qizg'anchiq deydi lekin bundan inson iymon bilan chiqa oladi demak masalan haligi gap uzr bo'lmaydi men qizg'anchiqroqmanda deyish hech kim sizga haligi sahiy emas aslida inson zoti borki olloh aytyapti qizg'anchiq deyapti hozir o'zlariga ba'zilar olloh uni yaratgan xilqatini uzr qiladi masalan men jahlim yomon deydi hamma ishni qilaveradi hammada jahl bor men deydi qizg'anchiqroqman deydida baxilligiga hujjat chiqarib yuboradi hammada bor qizg'anchiqlik sizni iymoningiz nima qilib beryapti sizni jasadingizga kirib ana shu asli yomon bo'lgan insoniylik hislatlarini tarbiyalash kerak iymoningiz a men rashkim yomon deydida qilgan ishini qilaveradi qarasangiz nima qiladi iymon sizda o'sha rashkigizni to'g'rirlamasa andi ana shuni aytganlar rasulullohsalm sizlar saatni rashkidan ajablanyapsizlarmi sati chop tashlayman degan halgi bitta xotinim bilan bitani top asam degan shunda ikkiga bo'lib tashamay ikkalasini ham degan xo'p islom shunga buyurganmi zino yotgan paytda xotinni topsa ikkiga bo'lib bo'li yo'q unga buyurmagan islom talog'ini beraverasan shu darajada yomon ko'rsang degan bo'lmasan guvohingni olib kelasan tosh bilan qilinadi boshqa iloji yo'q ikki bo'lib tashlaysan demagan islom ana shunda rasululhm ha sizlar satni rashkidan shunaqa ajablanyapsizlarmi men saatdan ham rashkliman deganlar ya'ni rasulullohga qo'yib bersa po'stin shilib oladilar ikki bo'lib tashlash mas alloh mendan ham rashkli deganlar allohga qo'ysa shu zahoti o'zi buni qo'ymaydi ham ishtonni yechayotgan zahoti o'zi yo'q qilib yuboradi lekin din unaqangi rashk bilan bo'lmaydi iymon ana shu rashkingizni ham boshqa shunaqangi haddan oshgan hislatlaringizni ham jilovlaydi bo'lmasa qanaqa iymon u ichizga kirib sizni olmasa jilovlaolmasa chiqdi deb bilgan ishini qilivuboaversa rashkim keldi deb bilgan ishini qilibuboraversa qizg'anchiqroq odaman deb bilgan ishini qilaversa bu iymon qanaqa iymon unda ana shuni uchun ham hech kimga bu narsada uzr bo'lmaydi hamma baxil hamma o'zim bo'lsam deydi olloh aytgan innal inson va inson qizg'anchi ya'ni bahil degan ibn abbos shunaqa tafsir qilganlar mana aytganlar olloh insonni sifatlar ekan inson hislati borki unda ana shu sifat bor degani illo olloh tavfiq bergan hidoyat qilganlar bundan istisno bo'lib chiqa oladi iymon bilan ya'ni bu insonlik sifati mana alloh taolo aytadi innal inson ana shunaqangi jizzaki qilib yaratilingan ya'ni shoshqaloq o'zim bo'lsam deydi yomonlik yetsa voy voylab qoladi ya'ni jazu degani ana shu besabrlik yaxshilik yetsa qizg'anchilik qiladi mana qarang inson zoti borki shunday yaxshilik yetsa qizg'anchilik qiladi illal musollin degan illo namozxonlar bundan mustasno demak namozxon bo'lib agar ana shu sifatlaringizni tarbiyalaolmayotgan bo'lsangiz namozxonligingizga yaxshilab nazar soling bu shubha bor namozxonligingizda chunki olloh aytganki namozxonlar ular ana shunaqangi iymoni bilan yuqoridagi sifatlarini jilovlay oladi ular insoniylik sifatlarini iymoniylik sifatlari bilan jilovlaydi misollin bo'laolgan bo'lsa haqiqiy ma'noda aks holda tekshirish kerak qanaqa namozxonligini mana ularni keyin olloh taolo da, sifatlab davomida ularki namozida doimlar ya'ni har doim namozni kanda qilmaydiganlar inson demak nafsini tarbiyalash kerak shu uchun kelganmiz dunyoga yani, nafs o'zi yomon biz nima uchun kelganmiz shuni tarbiyalash uchun kelganmiz alloh taolo oyatda aytadi mana nafsga va uni olloh nafsni bus butun qilib qo'yganligiga qasam ichadi keyin unga hujuruni va taqvosini ilhom qilganligini endi kimiki shu nafsni tozalasa yutibdi deydi yani demak qarang mana nafs tozalash kerak uni u hammani nafsi o'zi yomon an shuni yani tozalagan yutibdi men nafs ulgur yomonda menda de deydi xuddiki boshqalarni nafsi yaxshidek o'ziga yani o'ziga uzr chiqarib oladi yomonlik qilishligiga yani kim ana shuni ifloslikka e, tiqsa nafsini xor bo'libdi deydi mana demak bizni ishimiz hayotda shu demak mana bu qissa shu yerda tugadi qissadan asosiy maqsad baxillikdan chetlanish qizg'onchilikdan chetlanish va yomonlikka azmi qaror qilmaslik insonni bu balolanishligiga sabab bo'lar ekan hattoki qilmasa ham shu yomonlikni keyingi qissa kelasi darsda buni o'qiymiz inshaalloh sohibul jannatayn qissasi bu ham o'sha ikki bog' sohibining qissasi kaf surasida kelgan va uni bir mo'min oshnasi bo'ladi o'sha haqidagi qissa İnşallah, kiləsdə də şu hissədən davam etdirəniz, Allah ha.